Dilshodjon, jizzaxlik Dilshodjon. Mana bu 28-imiz. Yangi pachka turibdi. Bugun 30 yanvar 2026-yil mana. Zavod turibdi, zavod. Mana chikka chikka. Biron joyi ochilmagan. Statorlar ham родной o'ziniki mana dinam, pinam, hamma narsa. Mana balonlar zavod turibdi hali. Mana chuqur balonlar, bunaqa chuqur balon yo'q hali. Mana. Kompressor бачок i yo'q, bitta aybi ana shu. Mana oldi balonlar, fara, mara hammasi. Mana balonlar, chuqur balon yo'q, mana yangi turibdi, plomba turibdi traktor mana, plombada. Mana. Zavod bugun 30, mana глушитель краска si uchmagan hali, глушитель краска si. Mana 92-yil traktor. Bunaqa qilamiz, mana ichki anavi salonlari. Torpida, marpida hammasi ishlaydi. Signal, pignal, сиденье lar mana hammasi чётко. Электропровод lar родной turibdi mana, balonlar mana. Balonlar. Bunday kelamiz orqasiga mana. Mana zavodga ana shunday chiqqan. Vomlari mana yangi pachka bu traktor. Mana. Shu Dilshodjon jo'ra ukam uchun shu 80 millionga beraman shu traktorni. Yangi pachka. Mana. Mana. Bundan O'zbekiston bo'yicha yo'q bunaqa traktor. Javob beraman. Shunaqa traktor topsa, shuni подарка qilib yuboraman shu traktorni. O'zbekiston bo'yicha yo'q bundan. Yangi pachka. Mana. Mana shu traktor.